ey namazını ertaga o'qiyman yoki bo'lmasa uni ertasiga o'qiyman deb inshaalloh qimmatli vaqtini o'tkazayotgan birodarlarim. Hozir ko'zingiz ko'rib turibdimi? Hozir oyog'ingiz yurib turibdimi? Qadam tashlay olyapsizmi? O'zingiz tahorat qilishlik qobiliyatiga ega bo'lib turibsizmi? Bu sizga berilgan imkoniyat balki ertaga yo'q bo'lishi mumkindir. Balki ertaga bir-birimizni topolmay qolishimiz mumkindir. Bir-birimizga omonat bo'lganimiz kabi ibodatlarimiz ham, bu baxtiyor kunlarimiz ham omonat. Ertaga demaylik, erta balki armondir. Gunohlarim bor demang. Gunohlarim sababli namoz o'qiy olmayman demang. Gunohlaringizdan qaytishingizga namoz yordam bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barlarimizdan rozi bo'lsin. Qalb ko'zlarimizni o'zi ochsin.